kuyovlari bir birlari bilan nizolashmoqda prezident xotini ziroat hoshimova esa inoyatov nazoratida bu iddolar ustiga qurilgan taxminlar bugungi ko'rsatuvda prezident shavkat mirziyoyevning eng ishongan davlat amaldorlari mxx hozirgi dhx ning sobiq raisi rustam inoyatovning josuslaridir bunday aql bovar qilmas iddao bilan eltuzga maktub yo'llagan shaxs o'zini hukumatda muhim vazifa bajarishini o'tgan safargi ko'rsatuvda ta'kidlagan edi hukumatda muhim vazifa bajaruvchi anonim shaxs yo'llagan maktub ikki qismdan iborat maktubda shuningdek o'zbekiston hokimiyatining yuqori ishlonlarda prezident karimov o'limidan so'ng yuz bergan ivrilishlar tahlil qilingan eltuz mazkur maktubdagi davolarning ba'zilarini tekshirdi ba'zilariga aniqlik kiritdi o'zining hukumatdagi manbalari orqali maktubda keltirilgan ma'lumotlarni qisman tasdiqlatdi maktub bilan tanishganlardan biri uni yo'llaganlar yangi bosh vazir uchun yo'l ochish maqsadida amaldagi bosh vazirni yomonotliq qilish maqsadini ko'zlagan deya fikr bildirdi ayni paytda o'zbekistonda boshqaruv elitasining yopiqligi bois barcha iddaolarni tekshirish imkoni yo'q ammo biz taqdim etilayotgan ma'lumotlarning o'zbekiston kelajagiga ta'siri va potensial ahamiyatini inobatga olib maktubning ikkinchi qismini ham e'tiboringizga havola etamiz hukm chiqarish aziz o'quvchilarga ma'lumotlarni tekshirish o'zbekiston huquq tartibot idoralariga havola maktub maqola ziroat hoshimova va uning kuyovlari deya sarlavhalangan kim shavkat mirziyoyevga katta kuyovi oybek tursunovni prezident administratsiyasiga qo'yish maslahatini bergan bo'lsa oybek tursunovning xarakteri qandayligini va bunday tayinlov qanday oqibatga olib kelishini yaxshi bilardi kim oybek tursunovning akasi otabekni ichki ishlarga qayta tiklashni tavsiya qilgan bo'lsa oqibatlari nima bo'lishini juda yaxshi bilardi bunday tashabbuslar faqat bir maqsadni ko'zlagandi prezident obro'si va e'tiborini tushirish ular aka ukalari halol ishlay olmasliklari va o'zganing mulkini tortib olishdan boshqasiga yaramasliklaridan yaxshi xabardor edilar yoshligidan tovlamachilikka o'rgatilgan shaxsning qo'lidan boshqa ish kelmaydi bugun matbuot aka ukalarning qilmishlari to'g'risidagi anchayin to'g'ri ma'lumotlarga ge tiqilib ketgan kichik kuyov otabek umarov masalasida ham ayni uslub qo'llanildi operativ va tergov ishi haqida zarracha tasavvurga ega bo'lmagan g'o'r yigitga xavfsizlik xizmatidagi mas'uliyatli vazifa topshirildi otabek umarovning mutlaqo tajribasizligi va unga keladigan ma'lumotlar oqimi cheklanganini oldindan bilgan bizning qahramonlar zaynobiddin nizomiddinov abdulla aripov va ochil ramatov o'z tanish bilishlarini ishga solib otabek umarov atrofiga xavfsizlik xizmati xodimlarini joylashtira boshladilar otabek umarov bolaligidan jamoatchilik e'tiboridan chetda o'sdi ammo u uh haqda na qo'qonda va na toshkentda ma'lumot deyarli bo'lmaganidan unumli foydalanishdi yetarli bilimga ega bo'lmagan uzoqni ko'ra olmagan va bir biriga adovat ruhida bo'lgan oybek tursunov va otabek umarov ashaddiy dushmanlarga aylanishdi va bir birini g'ajib tamom qilishdi ahvol shu darajaga yetganki ular o'rtasidagi adovatni hattoki prezidentning urinishlari ham to'xtata olmaydi ikki kuyov avval boshdanoq ularning har bir qadami prezident imijiga ta'sir qilishini yaxshi tushunishlari kerak edi afsuski oybek ham otabek ham bu oddiy haqiqatni anglaydigan darajada ongli emas bu yerda ularga o'rnak sifatida rustam inoyatovning o'g'li sharif inoyatovni misol qilib keltirish mumkin yoshki ikki kuyov u kabi uzoqni ko'ra bilsalar va sabrli bo'lsalar edi kichik davrlarda ikki kuyov sharif inoyatovni qanchalar yomonlashmasin biror bir jihatdan unga tenglasha olishmaydi ixtiyor abdullayevga qarshi kompaniya ikki ming o'n to'qqizinchi yil boshida ixtiyor abdullayev va otabek murodov guruhlariga qarshi kampaniya boshlatildi ular sodir etgan jinoyatlarni taftish qilish bo'yicha tashkil etilgan maxsus guruhga prezident o'z kuyovi otabek umarovni boshliq qilib qo'ydi u yosh va tajribasiz bo'lgan kuyovining allaqachon maxsus xizmatlar xodimlari ta'sir ostiga to'laligicha tushib qolganini bilmas edi otabek umarov guruhiga u bilan yaqin bo'lib olgan xodimlar tiqishtirildi maxsus xizmatlar operlari birinchi navbatda jahongir egamov ixtiyor abdullayev va qolganlarni aynan o'zlari nazoratlari ostida ushlab turishga otabek umarovni ko'ndirishdi o'zbekiston respublikasi davlat xavfsizlik xizmatining tashlandiq tergov izolyatori eshiklari ularga ochib berildi ana undan keyin bu operlar tergov operativ guruhi a'zolarining o'zlariga qarshi urush boshlashdi aniqrog'i tergov operativ guruhi a'zolarini yoppasiga yollash boshlandi yollashga noloyiq yo bo'lmasa otabek umarovga va prezidentga to'g'ridan to'g'ri ma'lumot yetkazib bera oluvchi muhim xodimlarga qarshi kompromatlar uydirildi va bu kompromatlar otabek umarov qo'liga topshirildi tajribasiz otabek umarov esa ko'zini chirt yumib ularni maxsus guruhdan chetlatdi shunday qilib maxsus xizmatlar operlari maxsus guruhni to'liq nazorat qila boshlashdi kichkina odamning katta ishlari oddiy tezkor xodim zoir toirovich guruhni jilovlab olgandi zoir toyirovich yashin tezligida maxsus guruhning rahbarlarini ham qo'lga oldi jahongir egamov ixtiyor abdullayev ashraf ishonxo'jayev hibsga olingan ilk kunlarda zoir toirovich ularning har biri bilan shaxsan operativ suhbatlar o'tkazdi u o'z ishini bitirib bo'lgandan keyingina gumondor shaxslar bilan suhbatlashish imkoni boshqa xodimlarga berildi jahongir egamov ixtiyor abdullayev va ashraf ishonxo'jayev bilan suhbatlardan keyin zoir toyirovich maxsus guruhga aloqasi bo'lmagan o'z yaqinlari bilan noma'lum manzillarga qatnay boshladi ishonch bilan aytish mumkinki ixtiyor abdullayev prezidentdan yashirgan ma'lumotlarini prezidentga qarshi kompromatlar va hukumatning yuqori eshelonlarida davlat xavfsizlik xizmatiga yollangan shaxslar ro'yxati va boshqa hujjatlar aynan zoir Toyirovichda saqlanmoqda maxsus guruh yuzlab dxx IV, prokuratura va biznes vakillarini davlat xavfsizlik xizmati tergov izolyatoriga chaqirtirdi ularning ko'pchiligi bilan aynan zoir toirovich suhbatlashdi tartibga muvofiq tergovdagi shaxs bilan operativ xodim suhbatidan keyin tergovchi tergovini o'tkazishi kerak ammo zoir toirovich tajribasida bu tartib nari borsa yuztadan o'nta holatda kuzatildi sizdirish bu kompaniya paytida zoir Toyirovich, botir tursunov oybek tursunov va ulug'bek tursunovga qarshi ko'plab kompromatlarni otabek umarovga sizdirdi bir vaqtning o'zida u o'z odamlari orqali botir tursunov oybek tursunov va ulug'bek tursunovga otabek umarovga qarshi kompromatlarni sizdirib bordi shu bilan birga davlat xavfsizlik xizmati va ichki ishlar vazirligidagi yollangan xodimlar orqali o'ziga yoqmagan xodimlar va biznesmenlar haqida umumiy ma'lumotlarni oshkor qildi ixtiyor abdullayev tergov ekan, ommaviy axborot vositalarida otabek umarov oybek tursunov va prezidentning boshqa oila a'zolari hamda prezidentning shaxsan o'ziga qarshi chiqqan maqollarni eslaysizmi bu aynan zoir toirovich xizmatlari tufaylidir zoir toirovich va uning homiylari rejasiga muvofiq kompaniya so'ngida maydonda na otabek umarov na oybek tursunov va na davlat xavfsizlik xizmati raisi abdusalom azimov qolishi kerak edi u maqsadli ravishda davlat xavfsizlik xizmati raisi abdusalom azizovni otabek murodov va ixtiyor abdullayevga bog'ladi va shu yo'l bilan ixtiyor abdullayev va boshqalar haqida ma'lumot to'plagan asosiy shaxs sifatida o'zini prezidentga yaqinlashtirishga urindi rustam inoyatovning shavkat mirziyoyevga ta'sir kuchini juda yaxshi bilgan zoir toirovich vaqt o'tib milliy xavfsizlik xizmati sobiq raisi uning oilasi va yaqinlariga qarshi ma'lumot to'plash va ularni bir paytning o'zida ham otabek umarovga va ham o'z tanishlari orqali oybek tursunovga sizdirishni yo'lga qo'ydi matbuot ham chetda qolgani yo'q xo'sh nega zoir Toyirovich rustam inoyatov ostini kavlay boshladi ishonchli manbaga ko'ra rustam inoyatov unga qarshi yetarli kompromatlarni kerakli joylarga topshirgan edi homiylari zoir toirovichga davlat xavfsizlik xizmati raisining birinchi o'rinbosari vazifasini olib berishni zimdan va'da qilishgandi lekin qaysi bir pallada homiylar undan yuz o'girishdi sababi it o'z egasini qopmoqchi bo'lgandi kichkina odamning katta ishlari shunday qilib kichkina odam qisqa vaqt ichida cheksiz ma'lumotlar bazasi va katta mablag'ga ega bo'ldi ixtiyor abdullayev va sheriklariga qarshi kampaniya paytida pora evaziga katta boylik to'plagan zoir Toyirovich ularni bugun mohirlik bilan yashirmoqda aslida ixtiyor abdullayev ishini 3 oydan keyin sudga yo'llasa bo'lardi ammo ishning cho'zilishidan zoir Toyirovich manfaatdor edi shuning uchun ixtiyor abdullayev ishi 2020 yil boshigacha uzaydi zoir Toyirovichning g'arazli manfaatlaridan ko'plab begunoh odamlar zarar ko'rdi lekin u har gal o'qning ok uchini otabek umarov tomon tamam burardi men otabek umarov topshirig'ini bajaryapman deb suvdan chiqardi otabek umarov ma'lumotlarni o'z manfaati yo'lida foydalanishga odat qilgan odamni yoniga olgandi sodda kuyov qo'ynida ilonni istardi yuqoridagi faktlardan vaqt o'tib botir tursunov rustam inoyatov abdulla aripov Zainobiddin nizomiddinov ochil ramatov xabardor bo'lishdi va bu uning oxiri bo'ldi nima qilib qo'yganini tushunib yetgan zoir Toyirovich mamlakatdan qochishga urindi ammo uning samolyoti yarim yo'ldan ortga qaytarildi shunga qaramay Zoyir Toyirovich to'plagan ma'lumotlar aftidan o'z manziliga yetib borganga o'xshaydi davlat xavfsizlik xizmati ayg'oqchilari ro'yxati shavkat mirziyoyev va oilasi ishi turkiyaga yetib borishi va katta pulga muxolifatchi muhammad solihga sotilishi kerak edi bu orada qora merganning paydo bo'lgani va u orqali zoir Toyirovich egalik qilgan ma'lumotlarning matbuot yuzini ko'rayotgani kuzatilmoqda lekin kichik odamimiz jazodan qutulib qoldi va hozirda ma'lumot to'plamoqda u va homiylari kuyovlar va ularning qarindosh urug'larini prezidentdan uzoqlashtirishga muvaffaq bo'ldi endigi nishon shavkat mirziyoyevning rafiqasi ziroatxon hoshimova va uning klani hammasi sinalgan sxema bo'yicha boryapti islom karimovning qanday yakkalab qo'yilgani esga olinsa manzara va maqsadlar oydinlashadi bu eltuzga yetib kelgan maktub maqolaning ikkinchi qismi edi mabodo siz bu borada nimadir qo'shimcha ma'lumot bilsangiz biz bilan bog'lanib baham ko'ring maqolada keltirilgan fikr mulohazalar eltuzning nuqtai nazarini aks ettirmaydi shu bilan birga eltuz bu maqolada keltirilgan iddaolarni rad qiluvchi yoki to'ldirmoqchi bo'lganlarga ham minbar beradi